Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari. Mana hozir bitta napor nasos haqida to'liq video obzor qilyapmiz. Bu videomiz yoqsa like va podpiskani ayamaysizlar degan umiddamiz. Qani unda biz videoni boshladik. Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari. Biz kuzatuvchilar, foydalanuvchilar, sizlarga yana napor nasos haqida ikki ma'lumot beramiz. Boshdagi ma'lumotimizda napor nasosi relesini ko'rsatmaganmiz. Bu yerda endi ko'rsatib ma'lumot berib o'tamiz. Bizda hozir Intop 370 hamda Intop 550 vatli nasosimiz mavjud. 370 bizga napor qilib bersa, 550 70 metr ag'dan suv tortib beryapti. Buni o'zimiz montaj qilganmiz. Endi hozir ko'rishingiz mumkin. 570'likda bunaqa katta rele mavjud. To 370 gacha esa bunaqa kichkina rele mavjud. Endi maqsadni indalosiga o'tsak, siz uyingizda nasosingiz tashamasdan ishlab turibdi yoki ishlamay turibdi. Hozir buni das kanalini tushuntirib o'tamiz. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha mana releni ochasiz. Biz bunu açıp tayyorlab koygan edik. Video toxtamaslik uchun mana o şu joyda atirka tushadigan joy bor. A shuni ochasiz-da atirka bilan plus atirka bilan. Mana o'rtada atirka minus atirka tushadigan joy bor. Hozir men buni plus tomonga qotiraman, qarab turing. Mana middlimiz yopiq. Magnet yaqinlashgan sari qarang. Yaqinlashgan sari ishlab ketadi. Ko'rib turibsizlar. Ko'pchilikning xonadonida mana shunaqa holat bo'lishi mumkin. Nasos mana ventil yopiq. Nasos ishlab ketish ehtimoli mavjud bo'ladi. O'shanda mana shu relani ochasizda, mana shu relani ochib, mana shu o'rtasiga atirkani olib borib turib, chapga buraysiz. Mana ko'rdingizmi? To'xtadi. Chapga buraganingizda to'xtaydi bu narsa. Chunki mana shu yerda magnetni distansiya bor. Magnet yaqinlashib qolgan paytda mana shu rele ishlab ketish ehtimoli mavjud bo'ladi. Bu payt endi bu qaysi paytlar bo'ladi? To'k o'ynagan paytlarda shunaqa ehtimoli mavjud bo'ladi. Keyin bir-bir mana releni ochib turib, mana ichida suvdan keladigan qum nagarlar to'lib qolishi mumkin, o'shini tozalab ham turish kerak. Agar releyz o'shanda ham ish bermasa, buni almashtirish yo'li oson. Almashtirib o'zingiz qo'lingiz bilan ham almashtirib tashlasangiz bo'ladi. Ikkita kabel, mana shu miyaga qarab ketgan. Birda miya kontrol bor. Mana shu ikkitaligini o'zingiz agar qo'lingizdan kelsa, mana shuni joyini ochasizda, mana shuni ichidan olib turib, releni polni olib borib, magazinchiga olib borasiz. Mana shu o'zing sizniki ilgarigidan qanaqa bo'lsa, o'shanga moslab rele beradi. Keyin qaytirib olib kelib, o'rnatib, keyin mana shu ikkita kabelini qaytib joyiga o'rnatib qo'ysangiz bo'ladi. O'shanda ham ishingiz bitadi. Endi hozir mana buni sizlarga yana bir marta tushuntiramiz. Qachonki nasos ishlashda davom etadigan bo'lsa, demak buni magnet maydoni yaqinlashib qolgan bo'ladi. Hozir mana ko'rib turibsiz. Ventil yopiq, nasos ishlab turibdi. O'shanda kelasiz, qopqog'ini ochasiz, relani qopqog'ini. O'rtasiga mana atirkani qo'yib, chap tomonga burasiz. Minus tomonga, mana shu minus tomon. Minus tomon turibdi. Minusga burasangiz bo'ldi, mana uzoqlashdi magnetdan. Endi bu sizga tushunarli bo'ldi degan umiddamiz. Endi bu katta relayga kelsak. Katta relayda ham bunaqa uzr yo'tal uchun kuz mavsumi endi tushunasizlar degan umiddamiz. Katta relayda ham shunaqa muammo paydo bo'lishi mumkin. Mana shu paytda siz nima qilasiz? Usta chaqirdingiz, kelmayapti. O'zingiz buni bir tusatay deb
harakat qilyapsiz, o'sha paytda mana shu joyda minus atvertka tushadigan joy bor. Uni sekin bo'shatasiz. Bo'shatganingizda mana reli chiqib keladigan darajada bo'shaydi. Mana bo'shganingizda bu katta nasosni 550 dan 550 vattdan yuqori nasoslarda mana shunaqa relay bo'ladi. Agar nasosingiz mana shunaqa katta nasosingiz tinmay ishlab turgan payt bo'lsa, mana shuni mana shu kluch tushadigan joyini yo 11 bilan yo kluch bilan, lekin qo'lingiz tegib ketmasligi kerak, 11 bilan buraysiz. Mana shu tomonga buraysiz. Teva tomonga mana. Buraganingizda ishlab turgan nasosingiz o'z ish faoliyatidan to'xtashi mumkin. Mana shu endi xudo xolasa qo'ldan kelgancha sizlarga tushuntirdik deb umiddamiz. Endi xudo xolasa bular qiyin emas. O'zingiz qo'lingiz bilan qilsangiz bo'ladi. Albatta hamma ishni odam o'z qo'li bilan qilgan. Hurmatli kuzatuvchilar, agar sizlarga ozgina bo'lsa ham ma'lumotimiz yetib o'zingizga ma'qul topgan bo'lsangiz, kanalimizga like va podpiskani ayamaysizlar degan umiddamiz. Koson soy santexnika kanali uchun maxsus video bo'ldi. Xudo xolasa, like va podpiskalardan kutib qolamiz. Yaxshiligida ko'rishguncha.